Yerdan olasan. Mana Akmallikning keldi. Chiroyli joylarni ko'rsatyapti. Mana xorlangan joylari mana. Lekin bunaqa xorlanadi deb o'ylamadik inno aka. Yig'lab yuborayapman hozir. Kaptar ham ko'payib ketdi-da mana. Tanam yarmi bu. Yarmi yo'qotib yuborildi. Yana yo'qotish kerak bo'lsa. Lekin endi xorlangan joyi hozir mana ko'rsataman yana o'zim. Mana. Abdi ham tuxum qo'yib qo'yibdi. Voy bile. Пылесос oldiga qo'yib qo'ygan. Bechora nima qilsa endi mana shuni topib qolganda tuxum qo'yadigan qolib ketganmi deymanda. Lekin anchadan bir kelmayotgandim mana. Mana bu tiylarda ham yuribdi. Shu o'tirib ham bo'lmaydi mana. Lekin rasm shundoq turibdi mana rasm. Eshikka qarab turgan.